Assalomu alaykum barcha barcha hurmatli vatandoshlar. Issiq uje avjiga chiqyapti. O'rtoqlar, sizlarga ajoyib bir kobalt top qo'ydim. Ko'rasizlar, xudo xolasa. Bankda 14% puli bor, 4500 kamini qilib beraman deyapti. 2018-yil ishlab chiqarilgan ekan-da. Videoni oxirgacha ko'ringlar, bunaqasi bo'lmagan. Chunki hozir men sizlarga 100% garantiya beraman ekan-da, 14% bankda hech qayerdan topa olmaysizlar. Qayerdan chiqib qoldi bu 14% bank degan gap bo'ladigan bo'lsa, ekan-da, mashina bir qo'l, bank rakamiz mingan o'zi uchun o'yinagar. Toza, xudo xolasa chiroyli qilib beraman deyapti. Video Andijon mashina bozoridan tayinlanyapti. Kanalga albatta obuna bo'linglar akalar. Like bosib qo'yinglar. Moshna Navrot, Pioneer magnitofonlar, rullar almashgan, samfirlar hamma barcha qulayliklarga ega. Bu videoda nafaqat Cobalt, Lacetti akalar, Nexia 1, Nexia 2 lari tozalarini chiroyli qilib beraman deyapti. Mana akalar, ko'rasizlar holatini 2018 oppoq Cobalt oldida o'tiribdi. Aytib o'tganimdek akalar, 24% emas, 30% emas, 23% emas. Bor yo'g'i 14% bank ekanlar, tayyor. 4500 kami bor deyapti. Telefon qilasizlar, yo'qsa bitta aloqaga chiqib, akalarga yaxshi paxtani qo'ysizlar, bir ko'rdi pasta olsanglar, qolgani vabshe kapiga ketishadi akalar. Agar o'zimda pul bo'lganda, mashina o'zimdan o'shmasdi o'rtoqlar. Ko'rasizlar, daji gaz ko'rmagan. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar akalar, doim xizmatdamiz. Xato va kamchiliklar bo'lsa, albatta beayb parvardigor o'rtoqlar kechirib qo'yasizlar, xudo xolasa. Ko'rgan vaqtingizlarga rozi bo'linglar, kommentariyada shaxsiy fikrni qoldiringlar akalar. Doim xizmatdamiz. Sizlar uyda o'tiringlar, issiqda virusdan ehtiyot bo'linglar. Mana biz bularga mehnatiga javob beramiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Bismillohir rahmonir rahim. Akaxonlar, ko'ringlarchi, bir qo'lidan ukam ko'rsatganlarga ana bir qo'l o'zi mingan. Salondan o'zingiz olgansiz, minib yurgansiz. Bo'ldi, o'zi minib yurgan akalar. 2015 deyapsiz? 2015 116 ming yurgan. 116 ming yurgan akalar, ko'rasizlar. Bo'ldi, gap yo'q, ishxonaga borib qaytib kelgan deyapti. Bo'ldi aka, xudo xolasa. Toshkentga ham chiqmagan mashina. Asakandan ichida Andijon degan xolos. Yo'q-e, Farg'onalarga chiqqandir endi vodiyga. Chiqmaganmi? Andijon, Asakandan. Bo'ldi, bo'ldi. Qiz ekanda unda. Bo'ldi aka, ko'rasizlar. 115 ming yurgan edingizmi? 16 ming yurilgan. Texnik holatidan gapiring. Motorga kulish tegmagan. Konditsionerlar ishlaydi. Xo'p, kraskasi nima dedik? Kraska orqa kapotda bor. Aha. Ha. Yazda ham 76 mingni qo'ydirganman. 40 ming, 50 ming bo'ldi. Bo'ldi gap yo'q. Ana o'rtoqlar 50 ming yuribdi, polni benzinni yurgan mashinaga. Avrotniklar akalar ko'rasizlar. Xo'p, linonim qilamiz, poligini tashab qo'yibdi. Eshiklar, hapshipka ko'tarib chirishlar, upravleniye, sidenye akalar mana. Polni stoykalarini ukam ko'rsatadigan akaxonlarga ko'rasizlar. Xo'p. Magnitofon, fleshkalari, torpedalarning qisqa qismi, chexol orqa tomon ko'rinishi, patolog qismining holati yaxshigina. Xudo xolasa, o'z nomingizda mashina? Onamizning. Onasini nomida ekan o'rtoqlar. O'tkazib olish generalning farqi yo'qmi aka? Bo'laveradi gap yo'q. Akalar ko'rib ko'rasizlar, bemalol farqi yo'q deyapti. Bu tomon ko'rinishlar aka. Xo'p, yaxshi. Aka, bunda ish qilib dollar yo'qmi? O'zimizda pul yo'qlar. Yashang. Xo'p, kalpaklar akalar, bu yerda mana ko'ringlar, gaz balon. Xo'p, qani ukam bir ko'rsat deganlarga suyaklarini ko'rsatib qo'yaylik. Zapas balon damkrat kuluch, suyak holatlarining ko'rinishi. Ko'rib ko'rasizlar aka. Mana holatlari. Mana akalar. Xo'p. Aka, dehqonchilik ekan mashina. Bir minarmonga bir kelishtirib bering. Chiroyli qilib. Nech pul deyapsiz? 61 deyapsiz. 6100. Kamini qilib beramiz. Bo'ldi. Naqd ishtirini baribir ushlash boshqa. 50 bitta sanayman desa-chi? Ozgina ozroq qilib qo'lamiz. Nech pul qildi bozor to'g'risini ayting. Qilishyapti. Bo'ldi, sirmi? Variant qanaqa? Yo'q, variant yo'q. Variant kelisha olmaymiz. Bankchi. Bo'ldi, barteriga ham kelisha olmasak kerak. Trekker. Trekker. Trekkerga harakatmi? Xudo xolasa, gap yo'q. Akalar, trekkerga harakat deyapti, xudo xolasa akamizda pul ko'pagan. Telefon qilib, mashina yo'q qilmasa, bir qo'l akalar, bir qo'l. Chiroyli qilib beraman deyapti. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 93411-2266. 93411-2266. Bozoringiz bersin akam. Rahmat. Xo'p. Liboyevrayma telefon qilaversinmi yo? Liboyevrayma, ko'rasiz, tushunyapman. Gap yo'q. WhatsApp, Telegramlar bormi? Bor. Bo'ldi. Shep xizmatdan. Hurmatli vatandoshlar, 210 ming yurgan. Xo'p, 30-40% kraskasi bor, 2011-yil Nexia 2 rangi oppoqini. Avonuch. Uzr, 2013-yil. Xo'p, aka, texnik holati qanaqa mashinaning? O'rta. O'rta.
Bo'ldi. Hozir kira qiladigan. Kira qiladigan. Motor rasvodlari qanaqa? Balon holatlarining ko'rinishi yangidek, ichki holat parok kiradilar. Xo'p deganda, binonim qilingan, polik tashlangan, salon prostoy ko'tarib tushirishlar ekanlar, sideniya bar. Mana stoyka holatlari imkon ko'rsat deganlarga. Qayerda kidi mashina? Mashina Qo'qondagi, u Andijonga yo'nalib qo'yilgan. Ho, dokument shu yerda bitta bo'ladi. Mana sideniya, mana orqa tomon sideniya, patolog qismi. Bo'laveradi. Yaxshi. Hop. Bir qator. 16 motor. 16 motor. Zo'r. Zo'r a? Gaz ekonomichli. Aha. Reduktorlari, bu tomon choklari. Dehqonchilik asosiysi. Usitirlar o'ziniki? O'ziniki. O'ziniki usitirlar, bu tomon ko'rinish tomlari, patolog qismi holati. Ko'rinishi. Xo'p, ukam deyapti, muammo bo'lmaydi. O'tkazib olish generalni farqi yo'g'a? Texnik holat xudo xolasi. Minishga tayyor deyapti. Voy, uzr. Gaz balonlar qani bu tomondan ekan. Temir, metan. Mana zapaska balon. Damkrat. Qani damkrat? Kuluchi yo'q. Kuluchi bor ekan mana kelar. Pol qismini ko'rinish. Xo'p. Nechpul deyapsiz? 4500 kamini qilib beraman. Variant qachi? Bo'l. Naqd qarzoni qilib beramiz. Bu 8 ta bor desachi? To'rda pasi dangali bitami? Bitmaydimi? To'rda atrof. Bozor qildimi? Yo'q, endi chiqdik. Variantidan gapiring aka. Variantidan gapiring. Variantni bilasizmi? Yo'q, variantni bilmayman. Anjaynlarga 2000 naqd puli bor. Bo'lmaydi. Bar derichi. Yo'q. Nasos pulga naqd sotamiz. Gap yo'q aka. Arzonroq beramiz-a? Minarmanga nomeringizni aytib qo'ying. 99 ming. Aha. 901. Aha. 77 13. Akalar, aloqaga chiqoringlar, xudo xolasi chiroyli qilib beraman deyapti. Arzani qilib berasizlar lekin 15-20 kunga biror 1000 dollar yetmay qolsa. Kelishamiz. Bo'ldi, telefon qilishaversin. Akalar, Nexia 1 da davom etamiz. Ko'ringlarchi. 2007 yil Stanley Svetdan ko'rsatgan degan akaxonlar uchun zakasini ko'rib ko'rasizlar. Mana holati mashinaning yirik planda. Kraskasi qanaqa? 30%. Oldi orqa butmi? But. Usitlar o'ziniki. Parabegi qancha? Ha, yo'g'a, to'xtab qolgandir u. To'xtab qolgan o'rtoqlar, mana sizlarga balon holatlari, kalpaylari. Xo'p. Motor rasxod, xadovoy korobka. Mashina minishga tayyormi-ki? Bo'ldi. Usitlar o'ziniki. Motor rasxodlari yo'q, gazlar o'rnatilgan, bu tomon ko'rinishlari. Xudo xolasa ukam minishga tayyor deyapti. O'zingiz nomingizdami? Dehqonchilik. Bo'laveradi. Qayerdagi mashinaga? Jalaquduq. Jalaquduqliklar, ko'rayotganlar kommentariyada mana sizlardan mashina chiqibdi. Bir narsalar deb qo'yadiganlar. Linonim qilamiz, polgini tashab qo'yibdi. Mana eshik holatlari asosan o'ng tomonda mana chiqib tushish ko'p bo'ladi, ko'raverasizlar akalar. Hop, bu stoyka holatlari ko'zingiz ichki xollar akalar. Next 2 na magnetofoni, ichki holat bu tomon ko'rinishi, mana sizlarga orqa tomon ko'rinish. Patolog qismlar. Yaxshi, nima deysiz? Orqadan flex tortilgan orqalar. Aha. O'tkazib olish generalni farqi yo'q-a? Farqi yo'q. Qani bagajlarda nima bor aka? Bosmoqdan. Bitta ko'raylik pollarini. Kalit ochiladi. O'rtoqlar, Andijon mashina bozorida manaqa qurilishlar avjiga chiqqan. Bu tomonga qarasanglar, domlar, go'yoda ham domlar, qishloq qurilish banklari xullas rivojlanib ketyapti. Yaqinda Sergelidagi ko'taga tepamiz. Mana kelar, ko'ringlar choklarini, pol qismlari, bu tomon ko'rinish gaz balonlari, ichki holatlari, bu ko'rinish holatlari. Xo'p. Endi gapiring aka pulini. Kamini qilib beramiz. Variantiga qanaqa? Naqd. Jalaquduqliklarga ham bermaysizlar. Bo'ldi aka. Naqsan edi, naqsan edi. 30 ta beli sinmagandan bersin. Nech pul qildi? Bozor nech pul qildi, to'g'risini ayting. Endi keldik aka. Hoz keldinglar. Bo'ldi. Xudo xolasa bugun katta bozor akalar. Bozorni ko'ringlar. Avvalo nas. Mashinangizni ko'radi, xudo xolasa videoda qo'ysak, aloqaga chiqishadi. O'zingizga o'xshagan dehqonlarga arzonroq qilib berasizlar. Nomeringizni aytib qo'ying aka. Aha. 416 4015 akalar aloqaga chiqib qo'yasizlar. Dehqonadan topdik mana sizlarga. WhatsApp, Telegram hamma yo'q bor. Bo'ldi. Bozorlar bersin. Xo'p,
Bu akalar ko'ringlarchi 4500 ga kim minaman deydim mana sizlarga Cobalt'da. Yili necha ekan? Yili 2018-yil 4500 bankda puli bor. Bank deganda dunyosidan shoshilmay turinglar. Bank ham 14% hech qayerdan topa olmaysizlar. Protsent 14% bitta aka o'zi bankda ishlaydigan ekan ekan. Bankda ishlaydigan ekan ekan. Xudo xolasa ukam ichlarini alohida ko'rsating deyapti. Mashina minishga tayyor bo'lgan. Tayyor banki bor deyapti. Kelishtirib beraman deyapti mana sizlarga holati polностью. Akalar Ostonadan boshladi, ko'raverasizlar. Sidinglar hali ezilmagan, to'lka bank, uy bank, uy qilib kelgan. Bar holatlari, pioner magnitofonlar, torpedalarning o'z qismi, video registratorlar, o'rtoqlar ko'rilar. Pravega qancha edi aka buni? Pravega 180 ming. Rullar mana boshqaruv tizimlar hammasi ishlaydi, 180 ming yurgan aka deyapti. Mana sizlarga holati. Xo'p, samoferlari bor dedingizmi? Orqa tomon patolog qismining ko'rinishi. Yaxshi, o'rtoqlar oldi mashinani ko'rdilar, yoqtiringlar, sizlarga oxirida ma'lumotni beraman. Ana bo'lmasa, bu tomon chiqib tushish joylari, sidinglari, patolog qismlari. Eshik holatlari, obshivka ko'tarib tushirishlari, ana stoyka holatlari. Balon holatlarini ko'ringlar, chekar, ko'rib qo'yinglar. Men aytdim, nima ish qilishyapti ular? Xo'p, yaxshi, bu tomon ko'rinish choklari akalar. Ana sizlarga akalar ko'ringlar. Ye, bu gaz ko'rmaganmi aka? Ana bo'lmasa, zapas balon, damkrat kuluch, gaz ko'rmagan Cobalt minaman degan akalarga. Mashina bir qo'la. Qani nomerini ashi gapingizga. Qani aytdami? O'rtoqlar 200 zadniy vid kameralarigacha bor ekan. Yaxshi, ko'raverasizlar. Hozir endi ancha-muncha odamga savol tug'iladi-da baribir. Buni bankda puli bor ekan. Dokumentlar qanaqa bitadi deydi. Uzguncha prostoy bo'ladi-da. Uzguncha prostoy bo'ladi. Uzguncha prostoy. Keyin generallik qilib beraveramiz. Uzbagandan keyin yana bir gaplashib, generallik qilib beraveramiz. Xo'p, texnik holat qanaqa ekan? Akalar texnik holati zo'r, abrisovkalar ham nikel ko'rib ko'rasizlar, mana sizlarga holati. Motor rasxodlar yo'q a? Yo'q. Akalar, bu tomon ko'rinishimi, gidravlik akkumulyator holatlari. Aytib o'tgandek, o'rtoqlar konsenerlar ishlaydi ekan. Pozitsiya 2. Gaz ko'rmagan, faqat benzin deydi. Akalar 4500 kamini qilib beraman deyapti. Qani bitta grafikini ko'rsatib qo'ying. Ana bo'lmasa. Qani? Xo'p, aka bu bir xilda ketami yo pastlab ketami? Qani qaysi summa? O'rtoqlar ko'raverasizlar mana. Monosi ekan-a? Monosimi? Ha. Mashinami yo monomi? Ha, monodan ketadi-kana. 2 oyni to'lab qo'ygan. 2 oyni to'lab qo'ygan ekan o'rtoqlar. Yana qancha qolyapti? 10 oy qolyapti. 10 oyda qutulib olishga 4500 kamini qilib beraman deyapti. Mana akalar 14% kredit degan. Aloqaga chiqaverasizlar. Hozir 43 million bo'ladi. Bo'ldi, shuna. 47 million. 1 yildan 47 million to'ladi. Bo'ldi. Siraz to'lovchilar ham bo'laverar ekan, akalar. Bir qo'l mashina ekan. Kelishtirib berasizlar narxini. 100 million. Qani, nech pul qildi bozor? Agar sizga ko'rishyapti. 4 ga yo'q. Dangal 4 da pasta pulim bor desa-chi? Yo'q. Kelishamiz. Bo'ldi. Nomeringiz aytib qo'ying, aka. 93. Aha. 93-li, 411-3042 Akar aloqaga chiqaverasizlar, ey. 4500 kami bor, 2018 bir qo'l kraskasi toza mashina ko'raverasizlar. Navbatdagi avtomashinamiz o'rtoqlar, ikkita Cobalt so'raganlarga 2013-yil ishlab chiqarilgan. Xolasizlar bunisini, xolasizlar bunisini. Kraskasi qanaqa? Kapot uchida bor xolos. Qolgan joyi toza. Kirillar sapachoylarga ham sepilgan, kaltagi yo'q. Probegi qancha edi aka? 400 ming yurga, gidravlika, akkumulyatorlar. Xo'p, 1 yevro sidinglar esiydi hammasi. Qanaqa xolos? Dokumentlar qanaqa? Dokument bo'laveradi. Dokument bo'laveradi. Xohlaganiga kelishtirib beraveramiz. Balon holatlar, ichki holatlar. Xo'p, texnik holatdan gap ochmay qo'raymi? Yaxshi. Dinonim qilingan, polik tashlangan, mana akalar chiqib tushish joylari. Ko'raverasizlar, polnosi ichki holatlar aka. Bir qator, xo'p, yaxshi. Orqa tomon sijenya chexol, patolog qismlari. Xo'p, deganda. Dokumentlari aytib o'tgandek, hamma yog'i chiroyli qilib beramiz ukam deyapti. Xohlaganiga kelishtirib beramiz. Gaz balonlar, xo'p, suyak holatlarining ko'rinishi aka, bu tomon kapotlardagi, bu tomon ko'rinish holati. Bus butun mashina kaltagi yo'q. Mana, zapas balon, damkrat kuluch, ol qismlari, arqonchalari bilan. Xo'p, bu yerda akalar. Mana. Gaz balonlar. Bunisi necha pul? 6800. 6800 kamini qilib beramiz. Hop, variant qanaqa buni aka?
Bank veriyoruz. Öz ben doğru mu doğru gelirsek gelişemeyemiz. Marter için. Marter bor. Bilis minisini yaklaşıyoruz diye bu gün. 6 min iştiri gel. 6 min depas. Numeriler hazır gel. 99 li. 848. 47. Arzaro keliştirib beramiz. Akalar xudo xolasa aloqaga chiqib ko'rasan. Buni sen 13 ming aka? Kraskasi qanaqa buni? %20% mayda chuyda, orqalariga o'tmagan, u yer berda petnolari bor. Probegi chaki? Probegi 200 ming. 200 ming yurgan mashina. Ko'rib o'zlar bir qator baho bergan ekanlar. Qani? Texnik holati? Texnik holati juda. Gazlar o'rnatilgan. Alo. Hamma yo'q joy. Minishga tayyor. Bo'ldi gapir. Gidravlik akkumulyator bu tomon ko'rinishlari. Hop, ukam mash choklarini yaxshilab ko'rsatib qo'ydigan kishilarga ko'rasizlar. Dokumenti o'sha gap. Xudo xolasa dokumenti o'ta toza kela. Ko'ringlar akalar. Shumkami bu? Binonim qilingan, polik tashlangan, haqiqatan ham patologlar qilingan akalar mana. Ko'rasizlar. Hop, barlar bor, sideniyalari. Hop, yaxshi, magnitofon. Auksi? Ha, akama. Orqa sideniya, patolog qismlari. Hop, deganda orqasi ochiq. Hop, yaxshi, akalar xudo xolasa chiroyli qilib beraman deyapti. Qani, kelinglarchi, ko'rib ko'rasizlar akalar. Hop, yaxshi, qani. Yurgan 200 ming yurgan. Orqa tomon akalar, gaz balon. Hop, zapas balon, kuluchlari polностью shumka. Hop, mana akalar. Qani, ko'rib qo'yinglarchi bir qator. Bu tomon ko'rinishlar ekan, bu holatlari, bu tomonlar. Qani bir minarmonga kelishtirib aytingchi, qochmaydigan qilib. Minarmonga 6600 jinda kami bor. 6600 jinda kami bor. Nexia puli aka. Motor hada bo'yoqda olsa ham yo'q, yaxshi. Shuni bir musofir yurganlar, qiziqqanlar bir 50 olsa sanasin, keling. Yo'q, oltin tepasi aka. Dangala oltin tepasimi? Barter plus minusini gaplashib o'ramiz. Gaplashamiz deb mashinaga. Bankdan pul olsak? Pul olamiz. Ajdaniya qilib beraverasizlar. Uchosiga. Narigini ajdaniyasi kerak emas-ku, bank ekan, mo ikkalasiga ajdaniya qilib beraverasiz. Biror ming yetmay qolsa. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 93. Aha. 411. Aha. 3042. 3042. Bozoringiz bersin aka. Xizmatdamiz. O'rtoqlar 3ta Cobalt ko'rsatdi. Birinchi Cobalt ko'ringlar mana. Polностью. 10% lik banki bor ekan. O'rtoqlar 2010 4000 ga sotilibdi. Yaxshi bo'p, to'ylarga minsin. Hammaga nasib qilsin o'rtoqlar, kuzatayotganlar bitta like bosinglar. Hurmatli vatandoshlar, ko'ringlarchi, Lassetti ishqibozlariga 2009-yil rangi oppoq Cobalt'dan ko'rsatdim, Nexia 2 dan ko'rsatdim, Nexia 1 dan ko'rsatdim. Akalarimiz xafa bo'lib qolmasin mana sizlarga. Oppoq Lassetti dan akalar. Ancha muncha odam qiziqadigan mashina. Kraskasi qanaqa? 80 xos. Old orqa butmi? Kaltagi yo'q mashina. Qayerdagi aka mashina? Mashina qayerdagi? Buloshnik. Probegichi. Probegi 350. Buloshiklar, zimyaklar, ko'ringlar, gidravlik akkumulyator akalar 18. Xo'p, texnik holatidan gapiring. Texnik holati a'lo darajada. Konditsionerlar ishlaydi. Freon quydirib qo'yib ishlaydi. Motor rasxod, xadovoy korobka. Joyida. Bitta shopper topsak bo'ldi. Bo'ldi. Gap yo'q. Akalar mana balon holatlari, o'rta holatda, ichki holat parok kiyiklarini ko'rasizlar. Xudo xolasa dehqonchilik aka? O'z nomingizda? Chiroyli qilib berasiz dehqonlarga. Ishqibozlari bor akalar, xudo xolasa chiroyli qilib beraman deyapti. Ko'ringlarchi, linonim qilingan, polik tashlangan, afshibka ko'tarib shurgish upravleniya sideniya bar akalar. Asosan stoykalarni kam o'tkazib yormadiganlarga mana akalar, suvaklari, stoyka holatlarining ko'rinishi. Xo'p, qani bir karoslari mana akalar, ko'rib ko'rasizlar. Bu tomon ko'rinish balon holatlari, orqa tomon kirilarning ko'rinishi. Xo'p, salon qismi o'rtoqlar, torpedalarning ko'rinishlari akalar mana holati. Xo'p, probegi 352 000. Xo'p, qani orqa tomon patologlari? Mana orqa tomon sidinlar akalar mana ko'rasizlar. Quloqchidan tomosha qilayotganlar bitta yozib qo'yinglar nomerlaringni o'rtoqlar. Xo'p, qani aka? Mana sizlarga holati, bu tomon ko'rinishlar o'rtoqlar. Xo'p, patolog qismining holati va ko'rinishlari. Xo'p, qani ochildimi? Bosuvdim. Yo'q, ochilmadi. Qani? Hozir ochamizda.
Nimaga? Nimasi? Ha, mayli aka, dehqon nima shuna? Suvagi bit bo'lsa bo'ldi, afshibga qiziqmaydi bizniklar. Qani o'rtoqlar, it g'ajib olganingizmi? Ha. Kapotni topga ketdi. Ha, topga ketganda, garoch esimdan chiqib qolib, basen chiqib ketganmi? G'ajib oldi. Bo'ldi, chunali. Bo'ldi aka, u muammo emas-ku. O'rtoqlar. Mana, mana bor zapaskas. Mashina siz kim? Ha, bizniki. Ya? Ana bo'lsa o'rtoqlar. Holatlari. Boshqa mashina bormi? Ha, ha. Pul ko'pagan sizda ham unda. Keliftirib ayting bir dehqoniga chiroyli qilib. Olarmon minarmoniga qochmaydigan qilib aytingchi akam. 5500 dan beramiz. Gap yo'q. Variantga bering chiroyli qilib. Variantga bera olmaymiz. Naqdga arzonroq bersiz kerak. 45 ta bor beli sinmagandan desa-chi. Bozor nech pul qildi to'g'risini ayting bugun. Bugun 48 ga bermadi. Oz qoldimi axir? Oz qoldi, bitib ketadi. Bo'ldi aka, nomeringizni aytib qo'ying. 97 lik. 994 91 47. Akalar, mo'rani ko'ringlar, yoqqa musoloqaga chiqinglar. Variant qanaqa buni? Qanaqa? Qilib beramizmi variant? Yo'q, yo'q. Biloshinglar bo'lsa-chi. 2000 uya bilan qilib beramiz. 2000 pul bersa sizga? Yo'q, 3000 bersa, 2000ni bir ikki oyga qilib beramiz. Bir ikki oyga qilib beramiz. Bo'ldi. Barteriga? Barteriga yo'q. Bo'ldi. Bozoringiz bersin aka. WhatsApp, Telegramlar bor? Telegram bor. Bo'ldi, aloqaga chiqishadi aka. Ukam Kobultdan ol degan aka xonlarga rangi oppoq, ko'ringlar chakalar. Aka kraskasi qanaqa yilini aytchi? O'k aka. 2013 kraskasi qanaqa aka? Kapot krillari bor, balon holatlarining ko'rinishi, ichki holatlar yaxshi, yangi. Injikarlar akalar ko'rasizlar. O'zlarining nomlarida? Paysa bir. Binonim qilingan, polik tashalgan, sidenya bar, mana stoykalarini. Qayerdiki aka mashina? Shaharda. Shaharda mashinasi 189 000 tarpeda, mana ustki qismlari. Xo'p, orqa tomon sidenya, patolog qismlar. Aka, bankda puli bormi buni? 30 million krediti bor. Bunaqasiga ham, bunaqasiga ham kelishaveramiz o'rtoqlar deyapti, mana. Birinchi bu tashqi ko'rinishini ko'rsatish uchun yaxshilab bilganlar ekanlar. Mana ko'rlar bu yon tomonlardan bu holatlari. Texnik holatidan gapiring. Motor rasvod, xadovoy, korobka. Xo'p. Olgandan keyin gazni quysa bo'ldi. Gazni quysa. Propanda yuribsizmi? Propanda 500 km yuradi. 500 km. Lasetiga nisbatan oz yuradi-ku ko'pda. Lasetida 700 yuribdi-kanda bo'ldi. Katta-da ular aka, bu zapaskani olmadik. Zapaskani, tabletkadanmi? Tablet. Ularni qanaqa bu? Hali abishnidan. 90 talik. Mana o'rtoqlar eshitdilarmi? Ko'rilarchi. Xo'p, aka, ashi propanni hozir xo'jalik gazdan ham to'ldirishyapti. Ashi 100 mingga quyyapti, 500 km quyyapti. Zapravkada quysa necha kun? Zapravkada ona to'g'ri. Bo'ldi. 100 mingga qo'yasiz o'rtoqlar, 100 mingni 100 millik gaz bilan 500 km yurasizlar. Ana bo'lmasa o'rtoqlar, ko'ringlarchi bu holatlarini, ichki holat, patolog sinan ko'rinishi. Orqa tomon ko'rinishlar. Konechno. Mana akalar ko'rasizlar. 13 aka. Ko'raveringlar, tayyor banki bor mana. Spolyerlari. O'rtoqlar, ko'ringlarchi, orqa tomon ko'rinishi mana. Bagajda sig'imlari, bu tomon ko'rinishlar, akalar ko'rasizlar. Xo'p, aytib o'tgandek, tabletka propan akalar. Mana holatim. 500 km ukam indamay yuryapman deyapti. Endi gapiringda mana qiziq joyiga keldi o'rtoqlar. Bankdan necha pul bor edi? 100 000. Fortuna protsent qancha buni? 20-chimi? 30-mi? 30 million puli bor. Necha pul deyapsizlar? Kreditini yo'q bo'lsa 4.5 ming deyapti, shunday o'tmaydi. O'tib beramiz. Dangala 4 da pastda kreditini o'zim yo'q olaman desa-chi? Yo'q, 4 da pastda. Joy pastda. Atay xolasa naqd puli bilan kelsa, gaplashib, o'zlar bankini olib beraverasizlar. Bo'ldi aka. Nomeringizni aytib qo'ying. 90. Aha. 747. Aha. 89.66. 89.66. Akalar aloqaga chiqinglar. Aytavering endi. 90. Bo'ldi. Akalar aloqaga chiqinglar, xudo xolasa chiroyli qilib beraman deyapti. Tayyor krediti bilan mana sizlarga. Xolasizlar yopib qoladi, xolasizlar o'zingizlar o'zingiz beraverasizlar. Bozoringiz bersin akam. Xizmatdamiz.